Assalomu alaykum hammaga. Bolalar PUBG'ga nima bo'lyapti? Kundan kunga bachkalanishib boryapti. Mana bu narsalar nima endi? Вообще bular uyatli musor narsalarda. To'qcha chiqadimi? Qayerdan kelib qoldi bilmayman. Вообще musor qilib tashlab bor-ku. Old PUBG qanaqa zo'r edi? Old PUBG qaysi deganlar bolalar. Agar shu videomizga maksimal aktiv qilsak, PUBG bu videoni ko'radi. Va to'g'ri bu narsalarni olib tashlash kerak-da. Old PUBG qanday zo'r edi. Hamma joyda odamlar bo'lardi, botlar kam edi, otishardik. Hozir qayerdagi bir musor narsalar qo'shib tashlab, bachkanlashtirib. Bolalar old PUBG ni yaxshi ko'radiganlar like obuna bosadi lekin. Agar kim old PUBG ni yaxshi ko'rsa, old PUBG qaysi deganlar like obuna bosib ketinglar. Вообще musor qilib tashlagan bor-ku. Bile qayerdagi narsalar qo'shyapti. O'zi-ku o'g'il bolalarga umuman e'tibor qilmay qo'y. Faqat qiz bolalarga qiz bola personaj, qiz bola kiyim, ultimatlar faqat qiz bola kelyapti. Oldinda varon, fravonlar kelsa edi. Cho'tki erkaklar kiyimlar kelsa edi. Bolalar davay. Like obuna bosinglar, iltimos 100 taga ozgina qoldi. Shu videoning kommentariyasini olmishingizni aniqlayman. Lekin kommentariyam 50 tadan ko'p bo'lishi kerak. Kim agar kommentariyam 50 tadan oshsa, 60 beraman kimlarga. Hamma ID'sini yozib qolsin. Yozib qoldiringlar iltimos davay. Like, obunachi bo'lish kerak. Men tekshiraman. Kommentariyam 50 tadan oshsa, shuni o'tkazaman, random botga kirizaman va uni ham video qilib chiqaraman sizlarga. Random bot like, obuna bosganlarni hisobga olmaydi. 50 ta kommentariya bo'lganidan shuni aniqlayman yoki videomiz 5000 ta prosmotr yeganini aniqlayman. Davay bo'lar. Shunchaki 60 YouTube ketasizlar. Agar akkauntlaringiz erib olmagan bo'lsa, erib olasizlar. Bular вообще musor qilib tashlaganlar lekin PUBG ni gapirib bo'lmayapti. Davay bo'lar, like, obuna.